muzlatgichni har doim tozalab turganda ham hidi yo'qolmasa e, orqa tarafida mana shunaqa setkalik joyini shiriplardan bo'shatib ochiladi va qaraymiz mana bu yerlar ham mana bu yerda yig'adigan joy bor ekan ana orqasida mana shu e, to'yilgan kirlardan narsalardan suvi oqib toyilgan shuni tozalab olamiz uy sharoitida matoga sindirib suvlarini tozalab olamiz mana kershumay suvlar hidi ham qo'llansa ishlayotganda tokdan o'ib qo'yishni unutmang mana yani, bu yerlaridi yaxshilab imkon qadar tozalab bo'lish kerak anchasi olindi yana tozalaymiz Ana bu birinchi qismini tozaladik yana bu yoqda ana bu birinchi qismi tozalandi ana bu tarafda yana bor Ana shu yerini amallab tozalab olish kerak qo'l yetmaydi buni ingichka ana bunday narsa bilan tozalab olish mumkin matoni shunga olib tozalab olamiz Nenek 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 Nenek